Hoy ota-onalar, farzandingni qarg'amanglar. It deyapti bir xilga ota-onalar. Bolasini molga o'xshagan deyapti. Eshakka o'xshagur deyapti. Yer yutsin deyapti. Ota-ona farzandini shunaqa so'kyapti. Balki ahmoqlar bor, o'zini o'zi so'kadi padaridan kelib. Yo'q, ey ota-onalar, bitta narsani bilinglar, sizlarda duolaring o'q taqa o'tadi. O'q taqa. O'q ham hayron qoladi ota-onani og'zidan chiqqan farzandi uchun duosiga yo'q qarg'ishiga. Xo'p, farzandingiz ayb ish qildimi? Yomon ish qildimi? Qarg'agingiz kelyaptimi? Mana shu tilingiz aynalgingiz kelyaptimi? Zo'r so'zlarni ishlating. Muqobiladagi uni foydasiga tegadigan zo'r so'zlarni ishlating. Mana bugun nima uchun farzandlar ishlayapti, ter to'kyapti, nima uchun oilasini boqa olmayapti, pulini yetkazolmayapti, qarzga kirib ketyapti. Ha shu ota-ona eshakka o'xshagan deb so'kyapti-ku. Eshak-ku ertalabdan kechgacha ishlaydigan, pul topmaydigan jonzot. Mana o'sha 10 yil oldin bolangizni kichkinaligingizda eshak deb so'kkaningizning natijasini marhamat oling mana. Yo'q, siz meva kutyapsizmi farzandingizdan? Baraka topkur deb so'king. Uying bug'doyga to'lsin deb so'king. Baxting ochilsin deng. Biznesmen bo'lgur deb so'king. Zo'r sportchi bo'lgur deb so'king. Homonam mana shu tilni ishlatmoqchi bo'lsangiz, rosa tilingiz qichayotgan bo'lsa, mana keyin ko'rasiz. Farzandingiz katta bo'lsa, ishlamasa ham pul qayerdandir kelayotgan bo'lsa, bilingki sizni o'sha duolaringiz qarg'ishingiz o'rniga. U sudayisda ham onasi basmidi? Yomon ish qilsa Ka'baga iymon bo'lgur deb so'kkan. Ana shundan ibrat olmaysizmi?